Ona. Tun ro'molini o'radi. Tor ko'chalarni qorong'ilik cho'kkan tosh yo'llardan yurdim. Pasxa uylar xuddi qo'ltiqlashib olgan bolalardek turishardi. Tanimga iliq shabada urildi. Mushk tutatqisini iforlari yoqimli shabada bilan ruhimgacha kirib bordi. Qadamlarimni tezlatdim. Nurga ko'milgan bir uy har doimgidek ko'nglimni yoritdi. Tovushsiz ichkariga kirib bordim. Eshikni ochilishidan Imron kelganimni angladi. Qorong'ilik tarafga ko'zlarini pirpiratib qaratdi. Yuzimni qidirdi. Tuproq uyni isini ichimga yutdim. Tuproq shunaqangi shirin hid taratardiki, go'yo ona kabi edi. Ona o'z bolasini ko'ksida qanday ulg'aytirsa, tuproq ham shunday edi. Uning bag'rida hamma narsa go'zallashib ketardi. Tuproq va onani eslab yuragim ezildi. Kunduzi ko'rgan qushimni xotirga oldim. Jajji qush polaponini og'zi bilan to'ydirayotgan edi. Qushni onalik tuyg'usidan to'lg'onib ketdim. Onalikni shafqatli dunyosida bir go'dakni o'sha mitti qushchalik his etolmaslik qalbimni tilka pora qildi. Shu ona qush kabi bir jigarbandim bo'lsaydi, uni Robbimga baxshida qilsaydim. Ichimdagi og'ir yaramga mitti bir qushchani tumshug'i tegdi. Onalik tuyg'ularim ko'zlardan yashirin qonadi. Xayolim kichik bir uychada qoldi. Qalb hasratini sovuq bog'chasida o'ylarim qush kabi qanot qoqdi. Ruhimda yolg'iz keng bir bog', bir g'or, ikki tog'ni orasida aks-sado bergan bir tovush ichida qoldim. Avval bir tog'dan ovoz kelayotgan edi. Ona, ona, keyin boshqa tog'dan aks-sado berardi. Ona, ona. Ovoz ikki tog' orasidagi tun yolg'izligi bilan butun tuyg'ularimga urilardi. Ona, ona, yuragim yondi, bechora edim. Ichimda chorasizlikning og'ir kuyi, onalik qalbimda temir kulcha, etaklarimga yopishgan bir bolakayning tovushidan seskanaman har doim. Ona, ona, shafqatimda bir farzand hadyasi. U ona degan sari ichimdagi go'dakni, ayolligimdagi onalikni xohlayman. Qalbim til, shafqatim kalom. Yo Alloh, bugun nima bo'ldi o'zi? Ichimdagi bola hanuz to'xtamayapti. Ona, ona, quloqlarimni berkitib olaymi? Xotiramda chuqur o'rnashib olgan dilbandimning ovozidan qochayapman. Robbimga sig'inyapman. Bolam go'yo etaklarimdan tortqilar edi. Ona, ona, ichimda bir go'dak yig'layapti. Qalbimni tirmalayapti. Uning yumuq qo'llari magaram har ayol ona tug'armish shafqat eshigiga sudralib boraman. Sovuqdan titragan yo'qsil kabi shafqatni o'rab olishini kutayapman. Tuyg'ularimda zamxaxir qish, sovqotib ketyapman. Inson shafqat qilganichalik shafqatga ehtiyoj sezadi. Robbim, o'sha bolani ber menga. Ko'zimdan chiqishga uringan yoshlarni qo'limni orqasi bilan to'xtatib turdim. Tavakkulga bosh qo'ydim. Taslimiyat hassasiga tayandim. Menga marhamat ila qaragan Imronni yoniga jimgina o'tirdim. Ikkalamiz ham hech narsa demadik. Sukut so'zga chiqmagan tuyg'ularni qalb tovushidir. Imron menga boqdi, men unga. Xayol birligida uchrashdik. Qarashlarni kalomida so'zlashdik. Imron g'amgin ekanimni tushundi. So'zsizligimni buzdi. Ketish fursatim yaqinlashdi, Hanna. Seni parvarish qiluvchi, yordamchi bo'ladigan birini qoldirmay ketyapman bu dunyodan. Keksa Imronni kasallik sarg'aytgan yuziga boqdim. Imron mening yordamchim. Alloh, men bolamni ko'mak uchun xohladim. Robbimga armug'on qilmoqchiman. Bir o'g'il farzandim bo'lsa, uni Baytul Maqsidga topshiraman, Robbimga qurbon qilaman. Imron menga boqdi, men taqdirga, tavakkul siriga bog'langan kishida avvalo kalom yo'qoladi. So'zdan to'xtadik. Tun qorong'ilik ichiga to'g'ri yoyilib borarkan, ikkimiz ham ichimizga oqdik. Bizga bu hislarni berganning eshigiga bordik. Ikki qalb butun sabablardan yuz o'girib, bir farzand uchun qo'l ochdik.